sog'ayib ketasiz. Tuzalib ketasiz, Amirul Mo'minin. Alloh sizni mukofotlasin. Musulmonligingiz dinga quvvat bo'ldi. Dunyoni adolatga to'ldirdingiz. Kibrli odam amali bilan faxrlanadi. Rasulullohning sahobasi bo'ldim. U zot mendan rozi bo'ldilar. Abu Bakrga do'st bo'ldim. Unga itoat qildim. So'ng Abu Bakr vafot etdi. O'lgunicha itoatda bo'ldim. Xalifa bo'lmagunimcha o'zimdan xavotirlanmasdim. Qaniydi hech narsasiz ketsam.